Assalomu alaykum. Alangali otashin salom hamma futbol muxlislariga, futbolchilariga. Endi hozir hammamiz hayajondamiz. Mana bilishimcha 2 ta o'yin qolgan. Xudo xolasa sizlarga omad yor bo'lsin, xudo quvvat bersin. Men bilaman, ishonaman. Xudo xolasa albatta g'alaba qozonasizlar. Chunki je bo'lsa bizni yoningizda biz. Agar kerak bo'lsa jibaratorlar orqalariga turib olib birga qatnashamiz. Endi men aytmoqchimanki, bizda sizlar bilan yoningizda biz ilohim omad sizlarga yor bo'lsin, chunki shuncha muxlislarning qalbi hayajoni sizlar bilan birga. Hammamiz ishonamizki, Xudo xolasa O'zbekiston komandasi albatta g'alaba qozonadi. Omad yor bo'lsin.